Salom qadrli obunachilarim, biz bugungi videomizda kompyuterda kanal ochib prosmotr qo'yishni o'rganamiz. Birinchi navbatda kanalimizga kirib olamiz. Keyin ustidan prosmotr degan joyga o'tamiz. Bitta mana men prosmotrlar qo'yganman. Mana shunga o'xshagan hozir yana bitta yaratganmiz. Mana shu rasmli so'rovni ustiga bosamiz. Ikkita bo'ladi. Ustiga bosamiz va rasm skachat qilamiz. Men hozir xotirasi qaysi futbolchi tanlayki. Mana shu Harry Kane tanlayman. Keyingisida Hazard tanlaymiz. Keyingimizda Hazard, mana Hazard. Keyin savol tug'ilishi mumkin-da, siz ba'da 4 ta qiluvdingiz-ku, lekin hozir 2 tayu deyishlaring mumkin. Mana shu variant qo'shib bossalaring qo'shiladi. Maksimalniy 4 tagacha qo'shiladi, xolos 4 tadan boshqa qo'shib bo'lmaydi. Misol uchun men 115 mana shu Cristiano Ronaldoga qo'shaman. Keyin Nestani qo'shaman. Nesta. Messi qo'shib ko'raychi, qaysi biri ko'p obuna yig'ar. Endi caps lockni bosib turib ruschadan o'zbekchaga o'girib. Mana shu ruschadan o'zbekchaga o'girishda Alt Shift destalaring ruschadan o'zbekchaga o'giradi. K-A-N-E deb yozamiz. Harry Kane. Endi H-A-Z-A-R-D Hazard. Cristiano Ronaldo, R-O-N-A-L-D-O. Cristiano Ronaldo. Endi Messiga M-E-S-S-I. Ahlat desam bo'ladi. Endi bu yerdan K-I-M-ga fanatsiz deymiz. V-A-A-T-S-I-Z. Ba'zi bir kompyuterlarda mana bu smaylik yo'q. Nastroykadan shuni ochib qo'ysa. Misol uchun mana shu smaylik topaman. Sizlarda mana shu so'roq smaylik bo'lsa, mana shu so'roqni shift bilan mana shu tepaga pastga qarash tugmasini chidaman. Mana shu so'roq. Shunaqa qilasizlar, mana menga qo'yiladi. Endi bu yerdan o'zgalaringizga pastga tushirib turib, tapayt yuborish bossalaring hozir yuboriladi. Uncha kutamiz va mana postimiz tayyor. Unga hozir bitta layklar qilasiz. Lekin u baribir layk bosilmaydi. Hech qaysi birini tanlay olmaysiz. Men hozir belgilab yubordim. Tegdi uzr. Va bugungi videomiz shunday qilib bugungi videomiz ham tugadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.